Hayot odatda stakonni to'ldiradigan suv tomchilariga o'xshash. Oxirgi tiniqlarimiz xuddi stakonni to'shqizgan oxirgi tomchidan iborat. Shundaqla stakandagi suvning suzuk bo'lishi suv tomchilarining suzuk bo'lishiga bog'liqdir. Janob Allohning huzuriga pok holati chiqish uchun u tomchilar gunoh va ma'siyatlar bilan bulg'anmasligi lozim. Hozirgi tiniqlarimizni nimaga ishlatganligimiz oxirgi tiniqlarimizdagi ma'naviy holatimizning eng cho'ng bishoratidir. Shundaq. Bu fani olamdan muvaffaqiyat bilan qo'shish uchun hozirning o'zida ilayotgan har bir tiniqimiz oxirgi tiniqimiz uchun qilayotgan tayyorlik holatida bo'lish zarurdir. Chunki hadis sharifda kishi yashayotgan holatida o'ladi va o'lgan holatida tirildirildi deyilgan. Ya'ni dunyo hayotida qilgan ibodatlarimiz, kishilik munosabatlarimiz va hayo bilan ilayotgan har bir tiniqimiz amaliyotda eng oxirgi tiniqimizning bog'oqchisidan iboratdir. Shuningdek, oxiratdagi ahvolimizning bu dunyodagi tarjimoni desakmi bo'ladi. Farishtalar o'lim jarayonida solih mo'minlarning jinini nihoyat asta, qiynamasdan, siliq holda oladi va sizga xush bishorat bo'lsin. Qilgan solih amallaringizning mukofoti bo'lgan jannatga kiring deb ularga xush bishorat berildi. Shu chaqda ko'zlardan pardalar ko'tarilib, farishtalar ko'rinadi va solih mo'minlarga xush bishoratlar berildi. Iymon nuri bilan yoritilmagan, qetib ketgan qalb egallarining o'lim holati bo'lsa, dal aksicha bir qo'rqinchli fojiadan iborat. Chunki farishtalar ularning jinini qo'pollik bilan so'kib chiqaradi. O'limning qo'rqinchli egizpasliklari orasida farishtalarning ahonati va zarbalari ostida nihoyat echinishli holda jon beradi. Tövendiki vaqalik bu haqiqatni nima degan chiroyli yoritib bergan. Bahlul Dono hazratlari bir kuni yo'l bo'yidagi yiqilay deb qolgan tomga qarab, tomning oqibatini o'ylab tafakkurga cho'mgan edi. Oradan uzoq o'tmay ma'lum bir kuni heliq tomga qarab turibsa, tom tuyuqsiz o'rilib tushdi. Dal shu chaqda Bahlul Dono hazratlarining chiroyini xursandlik tabassum qopladi. Uning nimish xursand bo'lganligini bilmagan kishilar qiziqqan holda uningdan sababini so'raganda, "Sizlar tomning egilgan tarafga yiqilganligini ko'rmadinglarmi?" dedi. Ular, "Buning hayron qoldik nimasi bor?" deganda, u ularga javoban shu hikmatlik javobini bergan edi. Buni ko'rib shuni his qildimki, dunyodagi hamma narsa egilgan tarafga yiqildi ekan. Mening ko'nglim haq tarafga egiladi. Inshaalloh, men o'lgan vaqtimda haq tarafga boraman. Ey muhtaram jamoat, ruku va sajdalarimizda haq tarafga bo'lgan moyilligimizni oshiraylikki, tuyuqsiz boshqa tarafga yiqilib qolmaylik. Hoji Ubaydulloh Ahrar hazratlari mundaq rivoyat qiladi. Bir solih kishi bu dunyodan ayrilgandan keyin Bahovuddin Naqshband hazratlarini tushida ko'ribdi va uningdan "Mangulik ozodligimiz uchun nima qilishimiz lozim?" deb so'rabdi. Hoji hazratlari uningga mundaq javob beribdi: "Oxirgi tiniqingizda nima bilan mashg'ul bo'lishni zarur deb qarasangiz, shuning bilan mashg'ul bo'ling. Ya'ni oxirgi tiniqingizda haq taoloni aslashingizni zarur deb qarasangiz, hayotingizning oxirigacha shu amal bilan o'yg'oq bo'lishga tirishing. Shunisi haqiqatki, Janobi Haqqa mansub bo'lishni xohlaydigan qalblar hayot vaqtida hammadan bak nima bilan mashg'ul bo'lgan bo'lsa, o'lgan vaqtdami ko'pincha shuning bilan mashg'ul holda o'ladi. Ya'ni hayotida eng ko'p mashg'ul bo'lgan amallarni qilayotgan holda o'ladi. Buning son-sanoqsiz misollari bor. Masalan, mashhur hadis olimlaridan biri bo'lgan Abdul Aziz Ravvat hazratlari beshidan o'tgan bir voqelikni so'zlab mundaq deydi. Shu chaqda men Madina Munavvarda edim. Bir kun kechasi Masjidun Nabaviyga ketib o'tdim. Tuyuqsiz nihoyat huduqib ketgan bir ayol menga: "Agar savobga erishgan bo'lsa, yordamga kelsan. O tarafda bir kasal bor edi. Hozir jon tolishyapti. Ya'ni sakratda. Xohlasang uning kalima shahodatni talqin qilgan bo'lsan", dedi. Shuning bilan darhol u kishining yoniga bordim. Sakratdagi yeliq kishiga kalima shahodatni degizishga shunchalik tirishgan bo'lsam-mu, hech degizolmadim. Bir chaqda u kishi birdilla ko'zini ichib, "Buni aytqin deb necha qatim deb ketdim. Men kalima shahodatdan va islom dinidan yuz o'rgili xili bo'lgan. Endilikda shuncha tirishsam-mu, tilim faqatli kamayotdi.
dedi va uzoq o'tmay vafot bo'ldi. Keyin u kishining kim ekanligini va qandaqroq bir ekanligini surishtirib qilganimda, uning davomli aroq ichadigan bir ekanligini bildim va o'z-o'zimga suyimli payg'ambarimizning aroq ichishni o'zining odatiga aylantirib olgan kishi bo'tqi chuqungan bilan barobardir deganligining haqiqatan to'g'ri ekanligini his qildim. Demakki, qorong'u bir hayotning nurliq bir o'limi bo'lmaydi. Rabi'a bin Haysam hazratlari mushu mazmunga aloqador beshidan o'tgan bir voqelikni so'zlab mundoq deydi. Bir qatim sakratda jon talishayotgan bir kishining yonida bo'lgan edim. Men u kishiga la ilaha illalloh deb talqin qilgan siri u kalima tavhidni anglamagandek, xuddi barmoqlar bilan pul sanab hisob qilyotdi. Ya'ni eng oxirgi tiniqini bu dunyoda yashagani bo'yicha beryotdi. Undaqda bizchu o'lim bilan qayerda qanday uchrashishni xohlaymiz? O'lim farishtasi Azroil bilan bo'lgan shaksiz uchrashishimiz ajiba qanday holatda bo'ldi-g'andi? Albatta, har qanday mu'minning butun asyodi qalbi mushuning g'amida bo'lishi lozim. Chunki masjidda sajda qilayotganda, haloldan rizq tepish uchun ishlayotganda, solih kishilarning majlisida o'ltirayotganda, dardmanning dardiga darmon bo'layotganda, yolg'izning hamroyi bo'layotganda, Janobi Allohning roziligiga erishish uchun ehtiyojli kishilarga nafiq qilayotganda o'lishmi bor. Lekin Alloh saqlasin, yuqorqi ishlarning dal aksini qilayotganda, masalan, ma'lum birining ko'ngliga aziyat berayotganda, haqni qo'g'dashning o'rniga botilning tarafdori bo'layotganda, shaytonning kayniga kirib ochiqlanayotganda, nafsining kayniga kirib sharmanda qiliqlarni qilayotganda, Allohning dushmanlari yoki fosiq kishilar bilan do'stlashayotganda, ko'z zinos qilayotganda, haromga dum tushganda tuyuqsiz o'lim keladigan ahvollarmi bor? Shak shubhisizki inson o'lgan holatida tirildirildi. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu bir qatim suyimli payg'ambarimizdan: "Ey Allohning elchisi, menga jihad haqida ma'lumot bergan bo'lsana" deb so'raydi. Ikki jahonning quyoshi suyimli payg'ambarimiz uning savoliga javoban mundoq deydi: "Ey Abdullah ibn Amr, agar sen sabr qilsang va shu sabringning ajrini faqat Allohdan kutgan holda chin ko'nglingdan ixlos bilan kurash qilsang, Allohmi seni sabr qilgan va ajrini faqat Allohdan kutgan kishi holatida tirildirdi. Agar sen riyo qilish, mol va yuz obro'ying bilan maqtanish ichida kurash qilsang, Alloh taolomiz seni riyo qilgan va maqtangan akavur bir kishi holatida tirildirdi. Ey Abdullah ibn Amr, qanday holatda kurash qilsang yoki qanday holatda qabz ruh qilinsang, Alloh taolomiz seni qiyomat kuni shu holatda tirildirdi." Bu haqda yana boshqa rivoyatlar bor. Masalan, insonlar qiyomat kuni o'lgan holati bo'yicha tirildiriladi. Alloh taolo bir qavmni jazolamoqchi bo'lsa, u yerdagi hammalarga qiyinchilik beradi. Ondan har bir kishini qilgan amaliga qarata tirildiradi. Ulug' Rabbimiz bizlarni umrimizning oxirigacha o'ziga sodiq holda yashag'ili, o'limga kulib turib ketgili va qiyomat kuni hisob daftarimizni o'ng tarafdan og'ila nasib qilsin. Amin.